Hammaga assalomu alaykum azizlar. Nevrozi uz YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Siz bilan Erkin Salihov. Demak azizlar, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz juda ham dolzarb mavzu. Nevroz va depressiya vaqtida farmakologiya, ya'ni farmakoterapiya, ya'ni dori-darmonlar bizga qanchalik yordam beradi va yordam bera oladimi? Va qaysi holatlarda biz farmakologiyaga murojaat qilishimiz kerak, ya'ni dori-darmonlarga murojaat qilishimiz kerak. Bilasizlar, bu juda ham dolzarb mavzu, juda ham dolzarb savol. Men o'ylayman, millionlab insonlar bu savolga javob olish olgani yo'q. Shuning uchun bugungi videomiz orqali mana shu insonlarni qiynab yurgan mana shu savolga biz videomiz orqali javob berishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mavzumuzni sal uzoqroqdan keltirib boshlayman. Men navochni keltirib berilgan faktlar orqali, misollar orqali keltirib berishga harakat qilaman. Ya'ni SSR vaqtida Международная классификация болезней, ya'ni MKB-10, Международная классификация болезней и проблем degan klassifikatsiya bo'lgan. Bu 1989-yilda, ya'ni 10-klassifikatsiya hisoblanadi soni bo'yicha. 10-oxirgi klassifikatsiyamiz bo'yicha 1989-yilda qaror qabul qilingan. 2022-yilgacha 2022-yilda Международная классификация болезней 11-tip, 11-turi 2022-yilda ko'rib chiqiladi. Ya'ni 1989-yilda ko'rib chiqilgan klassifikatsiyalar bo'yicha nevroz kasallik turiga kiradi. Lekin научный faktlar orqali keltirib berilgan уже научно обоснованный, научно доказанный фактлар орқали келтириб берилган Америкада, Европада уже давным-давно неврозлар, яъни касалликлар классификациясига киритилмайди. Бизда биласизлар, оша совет, яъни советский программа орқали, советский программа ишлатилади институтларда, яъни мед институтларда. Med institutlarini bitirayotgan vrachlarimiz, doktorlarimiz ko'proq o'sha sovetskiy programma bo'yicha o'qishadi. Shuning uchun med institutda o'qigan insonlarimiz, ya'ni vrachlarimiz, doktorlarimiz nevrozga kasallikka qaraganda qarashadi. Demak, nevroz aslini olganda bu kasallik emas. Nevroz bu psixologik muammo hisoblanadi. Lekin no degan joyi bor. Nevroz vaqtida insonda o'sha vegetasosudistik aktivnost aslini olganda bu ham noto'g'ri va eski diagnoz hisoblanadi. Aslini olganda bu astenichskiy holat deyiladi. Insonda bo'ladigan astenik holat deb ataladi. Vegetasosudistik aktivnost holati shakllanadi. Ya'ni nevrozni biz grippga o'xshatsak bo'ladi. Gripp, ya'ni infeksiyaga o'xshatsak bo'ladi. Nevrozni biz koronavirusga o'xshatsak bo'ladi. Ya'ni qanday? Nevroz bu bir infeksiya. Virus. Virus. Endi virus vaqtida, koronavirus vaqtida har xil simptomatika kuzatiladi insonda. Xuddi o'sha astenichskiy holat, slabost, oyoq qo'llarda qaqshash, yo'tal, kimda qanday, kimda hid bilmaslik, bosh og'riqlar, burun bitishi va hokazo. Xuddi shunda nevroz vaqtida, insonda nevroz shakllangan vaqtida insonda astenichskiy holat shakllanadi. Ya'ni xuddi koronavirus vaqtida bo'lganda insonda astenichskiy holat kuzatilsa, xuddi shunday sizda o'sha nevroz vaqtida inson organizmida astenik holat kuzatiladi. Endi nimagadir sizlar koronavirus vaqtida yoki prosta oddiy shamollash vaqtida o'zlaringizda bo'ladigan yo'talni, o'zlaringizda bo'ladigan temperaturani, oyoq qo'llar qaqshashini simptom deb atamaysiz. Bu shamollashim uchun bo'layotgan holat deb aytasizlar. Lekin nevroz vaqtida bo'ladigan sog'lom astenik holatlaringizni sizlar simptom deb aytasizlar. Bu yerda katta o'sha adashmovchilik ketyapti va vrachlarimiz ham bizda bo'ladigan vegetasosudistik aktivnost astenik holatini bu qandaydir simptom va organizmdagi o'sha funksional narushenie deb bilishadi. Va именно mana shu funksional narushenieni joyiga keltirish uchun, epaqaga keltirish uchun o'sha funksional bizdagi o'sha vegetativniy aktivnost holatini ozroqqina o'sha naprejeniyani tushirish uchun bizga ko'proq farmakoterapiya
yozib berishadi, ya'ni dori darmonlar yozib berishadi. Qanday holat kuzatiladi insonda? İnsan o'sha stres holatiga ko'ra, inson o'sha davomiy stres, ya'ni nakoplenli, to'plangan stres, distress deb ataladi. Distress holatiga ko'ra yoki hayotida ro'y berayotgan qandaydir qiyinchiliklar, hayotida ro'y bergan bir qandaydir o'tkir stress va holat, misol uchun, yaqin insonning vafoti yoki misol uchun ishdan ketib qolishi yoki qandaydir biznesda uchralgan bir bankrot yoki qandaydir bir holat, oilaviy qandaydir qiyinchiliklarga ko'ra insonda o'sha organizmda astenik holat kuzatiladi. Astenik holat kuzatilganda har bir inson bu holatga определённый reaksiya bilan javob qaytaradi. Ya'ni astenik holati deganda ko'proq insonda o'sha charchoq, holsizlik, o'sha yurak tez urishi, boshlada og'riq, o'sha boshladagi spazmlar, davleniya ko'tarilishi, oshqozon sohasidagi qandaydir diareya, oshqozon sohasidagi disfunksiya holati kuzatilishi mumkin. Mejoriyoberna nevralgiya, o'sha ko'krak qafasidagi, o'sha chap tomondagi sanchiqlar, og'riqlar kuzatilishi mumkin. Nafas yetmaslik kuzatilishi mumkin. O'sha og'iz qurishi kuzatilishi mumkin. Har xil o'sha astenichiskiy holatga xos bo'lgan bizdagi disfunksiya holatlari kuzatilishi mumkin. Bu yerda o'sha insonlarning ko'pchiligi bu holat imminni bizni hayotimizda bo'layotgan stress va yoki bizni hayotimizda bo'layotgan distress va holatlar bilan bog'liq ekanligini tushunmaydi. Va bizni o'sha stress va distress holatiga bo'layotgan e'tiborimiz ketidan hosil bo'layotgan organizmdagi astenichiskiy holat ekanligini tushuna olmaydi va manda nima bo'layapti ekan, menga nima bo'layapti ekan degan savol bularni qiynab yuradi. Va kunlardan bir kuni bu insondagi vegetativni holat yoki astenichiskiy holat qattiqroq kuzatiladi, insonda kuchliroq kuzatiladi. Aslini olganda u ham bir kuchliroq yoki qattiqroq degani insonni bir qandaydir xurujga olib kelishi mumkin yoki qandaydir bir yomon holatga olib kelishi mumkin degani emas. Bu prosta insonda o'sha vegetativni aktivnost kuchayib ketadi. Va inson o'zini holatiga baho beradi. Mana shu baho berishi insonning hayotidagi panichiskiy rastroys, ya'ni panichiskiy ataka boshlanganidan dalolat beradi. Inson uyda o'tirgan bo'lishi mumkin, ko'chada bo'lishi mumkin, o'qishda bo'lishi mumkin, metroda ketayotgan bo'lishi mumkin, avtobusda yoki mashinada ketayotgan bo'lishi mumkin, yoki prosta yotgan bo'lishi mumkin. Har qanday vaziyatda o'sha o'zini vegetativni holatiga baho beradi va mana organizmga nimadir bo'layapti deb o'ylaydi. Ko'pchilik holatlarda insonlar o'sha 5ta faktdan biriga ishonishadi. Ya'ni menda bo'layotgan holat yoki infarkt bo'layapman deydi, yoki insult bo'layapman deydi, yoki shizofreniya devona bo'lib qolayapman deb o'ylaydi, yoki hozir yiqilib qolaman, o'zimga bo'lgan kontrolni yo'qotaman deb o'ylaydi, yoki 5-inchisi mana shu 4ta yuqorida sanab o'tilgan narsalar bo'lsa menda, men odamlar orasida bo'lsam sharmanda bo'lib qolaman deb o'ylaydi. Nima uchun imminda mana shu 5ta punkt insonning kallasiga birinchi navbatda keladi? Chunki mana shu 5ta punkt haqida biz juda ham ko'p informatsiyaga egamiz va hayotimizda ko'p uchragan, ya'ni qayerlardadir ko'rgan holatlarimiz hisoblanadi. Va inson mana shu 5ta punktdan qaysidir birini tanlaydi. Bu yerda sizning nevrotik qaysi shaxs ekanligingiz va nevrozni qaysi turiga mansub ekanligingiz tanlov amalga oshiradi. Kimdir infarktdan qo'rqadi, kimdir insultdan, kimdir devona bo'lib qolishdan, kimdir yiqilib qolib, o'ziga bo'lgan kontrolni yo'qotib, kimgadir zarar keltirishi mumkin yoki qandaydir nojo'ya harakat amalga oshirishdan qo'rqadi. Bu yerda sizning nevrozingizni qanday nevrozni qaysi turiga mansub ekan ega ekanligingiz ko'proq o'sha oydinlik kiritadi bu savolga. Va inson qo'rqa boshlaydi. Kimdir kontrolni yo'qotib, kimgadir zarar yetkazib qo'yishdan qo'rqa boshlaydi. Kimdir devona bo'lib qolishdan qo'rqadi, kimdir infarkt yoki o'sha insult va har xil epixondriyatik fikr xayollardan qo'rqa boshlaydi. Va o'sha o'zingizni, o'sha holatingiz, o'zingizni astenik holatingizga baho berib olasiz va juda ham kuchli qo'rquv his qilasiz o'zingizda. Va 100% ishonch hosil qilasizki, ha, men bekorga bir oydan beri yoki 2 oydan beri yoki 3 kundan beri, 5 kundan beri o'zimni yomon his qilib yurmagan ekanman. Mana endi bildim, значит, mana organizmimda qandaydir kasallik bor yoki mana miyamda qandaydir kasallik bor deysizda, bu kasallikni axtarishga tushasiz. Albatta, biz bilamiz, kasal bo'lsang kimga bor? Doktorga bor. Bu
bizi milletimizge hoz, mansup ve bu normal yevleniye de bilemem. Biz vraçların oğluge boramız, doktorların oğluge boramız. Yukarıda aytib o'tganimdek, vraçlar 1989 yıldan beri nevrozni, yani şu MKB-10 klasifikasiyasi deb kasalliklar qatoriga qo'shib kelishadi. Haqiqatan ham 1989 yıldan beri bu şu kasalliklar qatorida chislitsa qiladigan muammo hisoblanadi. Lekin men katta kafolat bera olamanki sizlarga 2022 yil 11-chi klassifikatsiya ko'rib chiqilganda o'sha bizda yurtimizda ham nevrozlar kasallik qatoridan olib tashlanadi. Chunki faktlar orqali keltirib berilgan nevroz bu kasallik emas. Endi bizning vrachlarimiz o'sha klassifikatsiya bo'yicha ishlashadi va nevrozni o'sha kasallik qatoriga qo'shishadi. Lekin bitta narsani bilishmaydiki, vrachlarimiz bilishmaydi shu narsani. Men 100% kafolat beraman, bilishmaydi. Nevroz bu adenna muammo. Nevroz bu virus. Nevroz bu virus. Bizdagi bo'ladigan astenik holat, ya'ni vegetativniy aktivnost holati bu nevroz vaqtida uchraydigan sog'lom reaksiya hisoblanadi. Endi koronavirus deb oladigan bo'lsak, koronavirus va koronavirus vaqtida uchraydigan simptomlar qaysi birini biz davolasak, ko'proq biz bu muammoni bartaraf etamiz. Biz albatta koronavirusni davolashimiz kerak, to'g'rimi? Ya'ni insonning organizmidagi infeksiya, ya'ni virusni, koronavirus bo'ladimi, adenovirus bo'ladimi, boshqa virus bo'ladimi? Qanday virus bo'lishidan qat'i nazar, biz virusni davolashimiz kerak. Biz simptomlarni davolashimiz kerak emas. Simptomlar bu normal organizmning reaksiyasi, virusga bo'lgan organizmning reaksiyasi hisoblanadi. Endi sizlardagi nevrozni davolashimiz uchun, nevrozni davolash uchun hech qanday farmakoterapiya talab etilmaydi. Nevrozni davolash uchun kognitivno-poведенческая psixoterapiya qo'llanadi. Endi bizning vrachlarimiz katta xatolikka yo'l qo'yishadi, farmakoterapiya bilan nevrozni davolasak bo'ladi deb o'ylashadi. Va nevroz aslini olganda bizdagi bo'ladigan o'sha organizmdagi disfunksiyalar deb o'ylashadi va bizni trevojnik holatimiz deb o'ylashadi. Yo'q, bu yerda ikkita katta muammo bor. Nevroz bu adelna muammo. Adelna muammo. Sizni ikkilamchi muammongiz, ya'ni shikoyatingiz, organizm borasidagi shikoyatingiz, sog'liq borasidagi shikoyatingiz, o'sha kontrolni yo'qotib qo'yaman, devona bo'lib qolayapman, miyamga nimadir bo'ldi deydigan shikoyatlaringiz, bular ikkilamchi shikoyat. Ya'ni virus davomida bo'ladigan simptomlar bo'lsa, sizdagi nevroz vaqtida bo'ladigan bu astenichiskiy holat, ya'ni organizmni sog'lom reaksiyasi. Sizni nevrozingizga bo'lgan sog'lom reaksiyasi hisoblanadi. Endi o'sha astenichiskiy holat, vegetasosudistik aktivnost holatini ham hech qanday farmakoterapiya bilan davolab bo'lmaydi. Bilasizlar, o'sha men, ya'ni Salihov Erkin farmakoterapiyaga qarshi insonman. Farmakoterapiya men hech kimga ya'ni maslahat bermayman. Lekin degan joy bor. Har bir shaxs bilan biz o'sha muloqot davomida insonda qanday holat ketayotganiga aniqlik kiritamiz. Ya'ni insonda o'sha nevrotik buzilish holati har xil kechayotgan bo'lishi mumkin. Kimdadir o'sha astenik holat kuchli kechayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha simptomlaringiz sizni ko'proq va kuchliroq bezovta qilayotgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana shunday holatlarda inson hali hech qanday mana shu nevroz, vegetasosudistik aktivnost, panicheskaya ataka borasida hech qanday bir informatsiyaga ega emas. Har kun o'zida bo'layotgan holat bu o'sha organizm bilan bog'liq, kasallik bilan bog'liq, qandaydir pristublar bilan bog'liq ekanligiga 100% ishonadigan va o'sha ya'ni nevrozlar va o'sha insonda bo'ladigan bunday psixologik muammolar haqida hech qanday bilimga ega bo'lmagan insonlarga biz boshlanishda ko'proq shu farmakoterapiyani maslahat beramiz. Chunki farmakoterapiya insonda bo'ladigan vegetativniy aktivnost holatini ozroqqina epaxaga keltiradi. Ozroqqina o'sha bizdagi vegetativniy holatimizni tinchlantiradi. Ozgina, 100% emas, ozginagina tinchlantiradi va inson o'sha o'zidan kallasini sug'urib, ozginagina informatsiya qabul qilishga, ya'ni ega bo'ladi, informatsiya qabul qila oladi. Shunday holatlar bo'ladi, inson shunchalik o'zini organizmiga katta e'tibor qaratgan bo'ladi, ular bilan suhbat chog'ida siz hech narsani tushuntira olmaysiz. Ularning bor e'tibori o'sha fikrga yoki o'sha ikkilanishga yoki organizmga qaratilgan bo'ladi.
va ular sizdan sehrli tabletka kutishadi. Unday holatlarda biz albatta o'sha vrachlarga murojaat qilib, farmakologiyaga murojaat qilishni tavsiya beramiz va ozroqqina o'sha vegetativni aktivnost joylashgandan keyin, vegetativni aktivnost ozroqqina pasaygandan keyin va ozroqqina nevrozi o'z kanalini ko'rib, informatsiyaga ega bo'lganingizdan keyingina murojaat qilsangiz, biz sizga o'sha kerakli va to'g'ri darajada yordam bera olamiz deb maslahat beramiz. Shuning uchun nevroz vaqtida ko'pchilik dori ichish kerak emas ekan, bo'ldi men dori ichmayman deyish ham noto'g'ri. Sizda bo'ladigan o'sha holatga birinchi navbatda malakali mutaxassis baho berish kerak. Ya'ni sizdagi astenichiskiy holat qanday bo'layapti? Sizdagi astenichiskiy holatning kuchi qanday bo'layapti? Va hokazo. Agar sizga boshlanishida farmakoterapiya kerak bo'lsa, agar sizga boshlanishda farmakoterapiya kerak bo'lsa, ya'ni mutaxassis sizni vrach huzuriga jo'natadi, ya'ni vrach ko'rigiga jo'natadi va sizga ozroqqina o'sha farmakoterapiya kerak bo'ladi. Farmakoterapiya sizni hech qanday muammodan xalos etmaydi. Farmakoterapiya sizdagi muammoni ozroqqina, sizdagi simptomlarni, ya'ni sizdagi vegetativni aktivnost holatini ozroqqina EPK'ga keltirib beradi. EPK'ga keltirish degani nima degani? Bu siz 100% organizmga yoki 100% bitta organga qarab qolmaysiz. Siz o'sha kallani ishlata boshlaysiz. Haqiqatan ham bu aslini olganda kasallik emas ekan, bu aslini olganda psixologik muammo ekan. Endi men psixologik muammolarim ustida ishlayman deb kallangizni ishlata boshlaysiz. Shuning uchun kallani ishlata boshlashingiz uchun sizni organizmni o'sha qachab 50%ga bo'lsa ham sug'urib olib chiqishimiz kerak bo'ladi. Organizmdan 50%ga sug'urib olib chiqishimiz uchun sizni vegetativni aktivnost holatingizni ozroq EPK'ga keltirishimiz kerak. Ko'pchilik holatlarda biz prosta bir soatlik suhbat davomida, konsultatsiya davomida yoki bizga o'sha bergan informatsiyamiz davomida insondagi o'sha vegetativni aktivnostni 50-60-70%gacha pasaytira olamiz. Lekin ko'pchilik holatlarda o'sha Qunduz boboning ertaklariga ishonadigan insonlar, ko'proq 50 yoshdan o'tgan insonlar ko'proq o'sha bu haqiqatan 100% organizm bilan bog'liq muammo ekanligiga 100% ishonadigan insonlar bizning informatsiyamizga unchalik katta e'tibor qaratishmaydi va bu baribir 100% sog'liq bilan yoki o'sha organ bilan bog'liq muammo deb o'ylashadi-da, 100% o'sha organizmga e'tibor qaratishadi. Va bu psixologik muammo ekanligiga umuman e'tibor qaratishmaydi. Mana shunday insonlarga biz ko'proq o'sha farmakologiyaga murojaat qilishni, ya'ni vrachlarga yoki psixiatrlarga yoki psixoterapevtlarga murojaat qilishni tavsiya qilamiz. Endi nevrozlarni hech qanday dori-darmon bilan davolab bo'lmaydi. Nevrozlarni o'zi davolash degan narsa bu noto'g'ri narsa. Biz nevrozlarni tushunishimiz kerak. Biz qanday nevrotik shaxs ekanligimizni bilishimiz kerak. O'zimizni xatolarimizni bilishimiz kerak. Qanday hayotiy vaziyatlarga biz qanday e'tibor qaratganmiz va shu bizning e'tiborimiz yoki shu vaziyatlar bizni mana shunday nevrotik buzilish holatiga olib kelganligi ustida biz bosh qotirishimiz kerak va eminan o'z hissiyotlarimiz ustida ishlashimiz kerak, chunki bizni nevrozga olib kelgan bu faqatgina bizni hissiyotlarimiz bo'ladi. Ya'ni bizni e'tiborlarimiz, bizni o'sha reagirovaniyalarimiz, ya'ni hayotda bo'layotgan har xil holatlarga bizni e'tiborimiz bizni nevroz holatiga olib kelgan bo'ladi. Nevroz bu hech qanday virus emas, nevroz bu hech qanday infeksiya emas, ya'ni chetdan kirib kelgan yoki qandaydir holat uchun bizda paydo bo'lgan muammo emas. Bu shaxsan bizni o'zimiz tashkillashtirgan, o'zimiz barpo etgan muammo hisoblanadi. Endi ko'pchilik holatlarda o'sha insonlar nevroz holati va depressiya holati ustida o'sha bosh qotirishadi. Menda nevrozmi ekan, menda depressiyami ekan deb. Bu yerda ham o'sha malakali mutaxassisga murojaat qilishingiz talab etiladi. Ya'ni nevroz bilan depressiya o'rtasida katta farq bor. Nevroz o'sha psixologik tomondan aytadigan bo'lsak, kasallik hisoblanmaydi deyapman. A depressiya ham meditsinskiy tomondan, ham psixologik tomondan kasallik hisoblanadi. Endi depressiya haqida ozroqqina fikr yuritadigan bo'lsam, depressiyalarimiz 3 ta turga bo'lingan bo'ladi. Ya'ni somatogenna depressiya bor, psixogenna depressiya bor va endogenna depressiya bor.
Endi somatogenniy depressiya deganda biz nimani tushunamiz? Somatogenniy depressiya deganda insonda o'sha qandaydir somatik kasallik bo'ladi. Ya'ni qandaydir haqiqatdan insonda kasallik bo'ladi. Bu o'sha yurak kasalligi bo'lishi mumkin, bu qandaydir rak bo'lishi mumkin yoki bu o'sha buyraklar bilan bog'liq seriozni kasallik bo'lishi mumkin. Bu yoqda o'sha saxrni diabet bo'lishi mumkin va inson tushunib yetadiki, unda qandaydir kasallik bor. Ertami, kechmi bu kasallik baribir insonga qandaydir qiyinchiliklar tug'diradi. Bu kasallik ertami, kechmi xuruj qilishi mumkin. Bu kasallik ertami, kechmi rivoj olishi mumkin. İnsan bu narsalarni his qilib yashaydi, tushunib yashaydi va insonda o'sha somatogenni depressiya shakllanadi. Ya'ni o'sha kasalligi vtorichni insonda depressiya shakllantiradi. Ya'ni inson ertami, kechmi qanchalik ayanchli bo'lmasin, qanchalik o'sha qo'rqinchli bo'lmasin, bu gaplar ertami, kechmi bu kasallik baribir o'zini ko'rsatadi, baribir menga qandaydir zarar keltiradi deydigan fikr bo'ladi insonning kallasida va insonda somatogenni depressiya holati shakllanadi. Somatogenni depressiya holatida insonga qanday yordam berish mumkin? Albatta, insonga birinchi navbatda o'sha farmakologiya va ikkinchi navbatda bu kasallikni haqiqatdan qabul qilishimiz kerak va bugungi kunimiz uchun albatta shukr qilishimiz kerakligini o'qitirishimiz kerak bo'ladi. Va yer yuzida faqatgina shu insonda bu kasallik rivojlanmaganligini, kasallik juda ko'pligini o'qitirishimiz kerak bo'ladi. Xullas, o'zini kasalligini qabul qilish kerak bo'ladi. Ikkinchi o'rindagi depressivni holatimiz, turimiz bu psixogenni hisoblanadi. Ya'ni insonda qandaydir psixichiski muammo bo'ladi. Ya'ni qanday? Nevrotik muammo bo'lishi mumkin. Shu nevrotik buzilishlar, nevrozlar bo'lishi mumkin. Stresslar bo'lishi mumkin, distresslar bo'lishi mumkin. Qandaydir hayotingizda og'ir, o'tkir period bo'lishi mumkin. Ajrim tam uylanish yoki yaqin insoningizni vafoti yoki bir yangi ish boshlash yoki yangi joyga ko'chish va hokazo qandaydir bir o'tkir perimenniy faza kuzatilishi mumkin. Bunday holatlarda insonda o'sha yoki nevrotik buzilishlar yoki o'sha o'tkir bir psixogenniy holatlar, psixogenniy o'sha aktivnost holatlari kuzatilishi mumkin. Mana shunday holatlarda, mana shu nevrotik buzilishlarda yoki mana shunday o'tkir sizning hayotingizda ro'y berayotgan fazalarda insonda o'sha psixogenniy depressiya holati shakllanadi. Psixogenniy depressiya holatida bu yoqda o'sha insonda ko'proq o'sha tushkunlik, mana shu hayotida ro'y berayotgan hozirgi bir qiyin holat yoki uni nevrozi, nevrotik buzilishi yoki uni qo'shtirnoq ichidagi simptomlari yoki uni o'sha shaxsiy hayotidagi qandaydir muammolar bartaraf etilmasligini, bu holat o'sha umrini oxirigacha qolib ketishini, bu holatni ijobiy hal qila olmasligini yoki bu muammodan chiqib keta olmasligi haqidagi har xil fikrlar, har xil tushkun o'sha kayfiyat kuzatiladi insonda va bu psixogen depressiv holat hisoblanadi. Psixogen depressiv holatlarga albatta o'sha ozroqqina o'sha farmakoterapiya orqali yordam beramiz. Xuddi nevrotik buzilish holatida bo'lgani kabi ozroqqina biz ya'ni dori-darmonlar, farmakologiya orqali ozroqqina insonga yordam beramiz. Insonga ozroqqina mana shu depressivniy holatdan ozroqqina ko'tarilishga yordam beramiz va сразу ketidan biz o'sha kognitivno-poведенческая psixoterapiyani qo'llab, keyinchalik o'sha 100%lik ya'ni 100%lik natijaga erishamiz. Psixogenniy depressiyani faqatgina dori-darmon bilan davolab bo'lmaydi. A depressiya bu davolanadigan kasallik hisoblanadi. Shu uchun depressiyaga biz birinchi navbatda farmakoterapiyani qo'llagan holatda, keyinchalik kognitivno-poведенческая psixoterapiyani qo'llab insonga yordam bera olamiz. Uchinchisi bu endogenni depressiya deb ataladi. Ko'pchilik holatlarda egzogenni depressiya ham deb ataladi. Bu nima degan? Endogenni, egzogenni depressiya degani bu o'sha meni kanalimni ancha vaqtdan beri kuzatib kelayotgan insonlar juda ham yaxshi tushunishadi. Nevrotik shaxs deb atayman. Har birimiz qandaydir nevrotik shaxs egasimiz. Bu yoqda 100% har bir inson qandaydir apirjilonni nevrotik shaxs egasi hisoblanadi.
depressivni holatda biz depressivni shaxs bo'la olamiz. Qachonki? Qachonki o'sha xullas endogenni egzogenni depressiya degani bu siz depressivni shaxs ekanligingizdan dalolat beradi. Ya'ni bu sizning hayotingizda o'sha ya'ni tug'ma desam adashgan bo'laman. Tug'ma emas. Bu sizni hayotingizda o'sha yoshligingizdan boshlab sizni bezovta qilib kelayotgan muammo hisoblanadi. Xullas siz o'sha depressivni shaxs egasi hisoblanasiz. O'sha depressiyalarga moyilligingiz juda ham kuchli va sizni o'sha yoshligingizdan ko'p shunaqa nevrotik yoki shunaqa depressivni holatlaringiz hayotingizda ko'p bora kuzatilgan. Endi endogenni egzogenni depressiyani kelib chiqishini haligacha olimlarimiz 100%gacha bir aniq faktlar orqali keltirib berishmagan. Nima uchun insonda o'sha endogenni egzogenni depressiya kuzatiladi? Bu tug'ma kasallikmi yoki qanday kasallik qanday kasallik ekanligini haligacha o'sha 100% bir faktlar orqali keltirib berishmagan. No katta ehtimol bilan bizni o'sha endogenni egzogenni depressiyalarimiz bu o'sha nima deydi genetik muammoga borib taqaladi. Bizni o'sha ota-onamiz yoki ota-onamizni ota-onasida o'sha depressivni insonlar bo'lishgan, depressivni hayotda yashashgan, depressivni o'zgacha fikrlash qobiliyatiga ega abu qobiliyat, depressivni fikrlash ham har bir insonning qo'lidan kelmaydi. O'sha depressivni muammoga ega bo'lgan insonlar bizni o'sha genimizda mavjud bo'lgani uchun bizda ham o'sha ko'proq genetikaga bog'lashadi bu endogenni egzogenni depressiyani. Endi endogenni egzogenni depressiyadan qanday qutulish mumkin? Qutulish mumkinmi va qanday terapiyaga biz murojaat etsak bo'ladi? Endogenni egzogenni depressiyadan 100%ga qutulish mumkin emas. Endogenni egzogenni depressiyada albatta biz o'sha farmakologiyaga murojaat etamiz va malakali mutaxassisga murojaat etamiz. Malakali mutaxassisga murojaat etganimizdan keyin har xil kombinatsiyalar bizga har xil kombinatsion dorilar, antidepressantlar, trankvilizatorlar va hokazo har xil dori-darmonlarni har xil kompozitsiya qilib yozib beradi. Har xil kompozitsiyani biz qo'llab ko'ramiz va har bir insonning organizmi, har bir insonning miyasiga to'g'ri keladigan kompozitsiyalar mavjud. Misol uchun ikkita dori yozib berilsa, bitta insonga bir xil ta'sir qilsa, ikkinchi insonga umuman ta'sir qilmasligi mumkin. Shuning uchun malakali mutaxassis har bir individ bilan, yani har bir o'sha shaxs bilan, har bir depressivni shaxs bilan uzoq vaqt davomida o'sha farmakologistik, farmakoterapiyada ishlash kerak. Har xil dori-darmonlar kompozitsiyasini qo'llab ko'rish kerak va insonga eng to'g'ri keladigan, eng ishlaydigan kompozitsiyani uzoq yillar davomida, ya'ni qo'llash kerak insonda. Uzoq yillar davomida inson o'ziga to'g'ri keladigan kompozitsiyani birinchi navbatda topish kerak va o'zida qo'llash kerak. Bu qachon ro'y beradi? Qachonki insonda endogenni, egzogenni, ya'ni uzoq yillar davomida o'sha yoshligidan davom etib kelayotgan depressivni holat kuzatilsa, inson uzoq yillar davomida farmakoterapiyani qo'llash kerak. Balkim butun umr bo'lishi ham mumkin. Ya'ni qanday? Mana birinchi navbatdagi o'sha somatogenni depressiyada inson haqiqatda manda o'sha somatik kasal bor, men bir umr qandaydir dori iste'mol qilishim kerak deganda, bu yerda o'sha endogenni depressiyada inson bu narsani kak tug'ma kasallik qabul qilish kerak va o'ziga eng to'g'ri keladigan, eng ishlaydigan kompozitsiyadagi bo'lgan dori-darmonlarni, ya'ni farmakologiyani qo'llash kerak. Lekin tushkunlikka tushish kerak emas, inson har doim har qanday muammoni bartaraf eta oladi. Har qanday holatda insonga yo'l bor. Har qanday muammoni bartaraf etsak bo'ladi. Shuning uchun inson yillar davomida mana shu farmakologiyani qo'llash barobarida qo'llab turib, inson kognitivno-povedenческая psixoterapiyani ham o'zlashtirish kerak. Ya'ni nima uchun manda endogen egzogen depressiya bor? Nima uchun men shu tug'ma yoshligimdan uyalchangman yoki qandaydir bir xarakterimda qandaydir bir ya'ni
muammolar bor yoki dunyo qarashimda qandaydir muammolar bor. Men kimman? Nima uchun hayotga bunday e'tibor qaratayapman? Meni tarbiyam qanday bo'lgan? Meni hayotga bo'lgan reaksiyalarim qanday? Nima uchun men hayotga bo'ladigan, hayotda bo'ladigan qandaydir qiyinchiliklarga yoki qandaydir stresslarga yoki qandaydir holatlarga o'zgacha bir juda og'riqli e'tibor qarataman? Nima sababdan? Bu kognitivno-povedenческая психотерапия ve kognitivno-psikoanalitik analiz. Kognitivno-psikoanalitik analiz hisoblanadi. Ya'ni inson o'zini o'zlashtirishi, o'zini o'rganishi. Shu uchun albatta depressiv holati uchalasiga ham e'tibor qaratdinglar. Uchalasida ham biz albatta tak ilinachi farmakologiya, ya'ni farmakoterapiyaga murojaat qilamiz. No, nevrotik buzilish holatida agar inson juda bir kuchli bir nima deydi o'sha chidab bo'lmaydigan bir kuchli trevojniy holatda yoki kuchli o'sha astenichiskiy holatda yoki kuchli o'sha simptomatichiskiy holatda bo'lmasa insonda bo'layotgan holat misol uchun jam unchalik uni bezovta qilmayotgan bo'lsa biz hech qanday farmakoterapiya qo'llamagan holatda sразу birinchi navbatda informatsiya bilan tanishtiramiz inson informatsiya qabul qilish nevrozi o'z kanali yoki mana hamkasblarim kimga kim yoqsa misol uchun kimga kimni podacha informatsiyasi yoqsa biz shu insonni tavsiya qilamiz va nevroz vegetativ sosudistik distoniya va panistikaga ataka mavzularida obsessivno kompulsivno расстройство mavzularida informatsiya olishga chaqiramiz. Informatsiyaga ega bo'lgandan keyin inson bilan o'sha kognitivno-povedenческая psixoterapiyani qo'llashni, kognitivno-povedenческая psixoterapiyani o'zlashtirishni biz tavsiya beramiz va maslahat beramiz. Shuning uchun dori darmonlar bizga qandaydir yordam bera oladimi degan savolga men bugun javob bera oldim deb o'ylayman. Albatta, agar siz o'zingizda bo'layotgan mana shu nevrotik buzilish holatidagi kuzatiladigan sog'lom reaksiya, ya'ni astenik reaksiyani bu mana organizmga qandaydir zarar keltiradi, bu 100% mana organizmim bilan bog'liq deb o'ylayotgan bo'lsangiz va o'zingizni umuman qo'lga ola olmayotgan bo'lsangiz, albatta boshlanishida ozroqqina asablaringizni tinchlantirish uchun yengilgina sizni o'ziga o'rgatib qo'ymaydigan yengilgina shu farmakoterapiyaga murojaat qilishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Farmakoterapiyani qo'llab bo'lganlaringdan keyin ozroqqina o'sha informatsiyani qabul qila olishlaringa o'zlaring ishonganlaringdan keyin bemalol farmakoterapiyadan voz kechib, ya'ni kognitivno-povedenческая psixoterapiyani qo'llashlaringni tavsiya bergan bo'lardim. Shu uchun albatta farmakoterapiya 100% ga atmena degani bu noto'g'ri narsa. Farmakoterapiya albatta bo'lish kerak. Lekin qanday hollarda insonga malakali mutaxassis baho bergandan keyin, ya'ni diagnoz, misol uchun shunday hollar bo'ladi, misol uchun insonlar men bilan konsultatsiya o'tish uchun konsultatsiyaga yozilishadi. Men o insonlarni bilmayman. Keyin konsultatsiyamiz boshlanadi, qarshimda turgan insonga bitta-ikkita savol beraman, 10-15 daqiqa gaplashaman va tushunib yetamanki, bu inson bilan biz psixoterapiyani qo'llolmaymiz, bu insonga boshlanishda ozroq farmakoterapiya kerak bo'ladi. Va men o'sha zahoti konsultatsiyamizga pauza bosaman, ya'ni vaqtinchalik pauza bosaman, bir oylik misol uchun. Va bir oy davomida shu farmakoterapiyani qo'llashni tavsiya beraman. Bir oydan keyin farmakoterapiyani qo'llagan inson qarshimda paydo bo'ladi, ya'ni ekranda paydo bo'ladi va o'zi boshqa inson bilan gaplashaman, ya'ni ozroqqini o'zida bo'layotgan holatlarga baho bera oladigan, o'zini qandaydir miqdorda tinchlantira oladigan va vegetativni shu nervni sistemasini ozroqqina epaqaga keltirgan inson bilan. Lekin muammolarini bartaraf etmagan, muammolari joyida qolgan, prosta nevrozni proyavleniyalarini ozroqqina epaqaga keltirgan inson bilan men muloqot qilib, keyinchalik bu inson bilan biz to'g'ri yo'nalish tanlab, kognitivno-povedenческая psixoterapiyani qo'llaymiz. Mana shunday holatlarda bizni o'sha qilgan ishimiz va olib borgan terapiyamiz 100% o'z ishini beradi va inson butunlay o'z muammosidan xalos bo'ladi. Shu uchun nevroz terapiyasini to'g'ri tanlashni sizlarga tavsiya beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salihov Erkin bo'ldi sizlar bilan. Agar bugungi informatsiyamiz sizga polezna bo'lgan bo'lsa, sizga foyda bergan bo'lsa, mana shu videomiz bilan ko'proq insonlar bilan bo'lishishni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.